Ha, nima bo'ldi yana? Hozir VPN'imni yo'qolsan. Voy, sen boydan beri VPN yoqolmay o'tiribmiding? Da, Nodir aka, вообще-то hamma VPN'lar shunaqa yoqiladi. Reklama ko'rish kerak. Mana buni qara. Qanaqa qilib qildingiz, Nodir aka? Nastroykani o'zidan qilsang bo'ladi. Knopkani bosadigan bo'lsang, o'zi avtomatik yonadi. Vau, unda menga ham yoqib bering, iltimos. Eshiting. Mana qara, telefoningdan komanda ilovasiga kirasan, plus orqali Настроить VPN ni tanlab, включить qilasan va o'zing ishlatadigan VPN ni tanlaysan. Endi telefonni o'zini настройкасы orqali universalniy доступ касания Zaykin paneli bo'limidan двойное касаниеga o'tib, mana shuni tanlaysan. Bo'ldi. Bo'ldi, mana tayyor. To'xta, o'zi VPN da nima qilmoqchi eding? Trend olmoqchi edim. Yangi trend chiqdi. Qanaqa? Ana. Tushunmaysiz bari. Siz nimalarni tushunmaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Undan ham zo'r layfhaklarni o'rganish uchun Ayselga obuna bo'ling.